Avvalambor assalomu alaykum. Bekjon o'z kanalining ashaddiy obunachilari. Aziz obunachilar, puli juda ham yengil. Mana Nexia 3larni abzal qilamiz. Kanalimizda yangilar bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lib, bittadan like tugmachasini bosib qo'yishni unutmangizlar. Samarqandda foydalanasiz. Bugun zo'r nasibsa yomg'ir yog'yapti. Mana sizlar uchun akalar Nexia 3ni avtomatini скидка qilyapmiz. Boshlanishi va atigi akalar $200 bilan nomimizga avtokredit qilib beramiz. Avtomat yili 2022 yilda ishlab chiqarilgan, holatchasini ko'rishingiz mumkin. Sakkiz turibdi, mana salonlar bitta kuzating. Tayyor mashina, чехол, полик hammasi bor. Yurganim 60 ming, 70 ming yurgan, holatchasi zo'r. Hozir orqa qismini ko'rsatib o'tamiz. Eng qizig'i mashinamizda mana metan gaz ballonlari bor. Bitta ko'rishlaringiz mumkin. Holatchasi zo'r. Mashinamizda akalar boshlanishda $200 nomimizga avtokredit qilib beramiz. Oylik graflari 5 yilga 4 million 200 ming so'm tashkil qiladi. Shoshilamiz, ulgurib qolamiz mana shu mashinani olishga. Pastga telefon nomerlarini yozib o'tamiz. Срочно aloqa chiqamiz. Akalar, bu dehqonlardan puli juda ham yengil, narxi ham, boshlang'ichi ham, oyligi ham juda ham arzon. Sizlar uchun maxsus video tayyorlayapmiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sizlar bilan Bekjon o'z kanali bo'ldi.